Bar mana shu jannat makon O'zbekistonda tug'ilib, shu davlatda obod bo'lishiga ozgina mehnat qilayotganimdan, hissam qo'shayotganimdan men juda ham faxrlanib yashayman. Men qishloq xo'jaligida uzoq yillar ishlaganman. Biz ayollar shunaqangi qiynalib ishlaganmiz-da, mana hech sizlar ko'rmagansizlar. Shunaqangi qiynalib ishlaganmiz. Mana shu mustaqilligimizda ketim, men birinchi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan usta paxtakor degan unvonni olganman. 2002-yilda. Undan ketim 2007-yilda O'zbekiston qahramonligini olganman. Mana Xudoga ming marta shukr, shukrlar bo'lsinki, mana yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Mana hamma farzandlarimiz yonimizda. Kechasi kunduzi Allohdan so'rayman, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtimizga tinch ko'z tegmasin. Biz ayollar doim shu nima duodamiz. Sizlarga rahmat. Hamjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlarni ham bayramlar bilan tabriklayman. Mana yurtimizga bahor kirib keldi. Bahorni barchamiz kutamiz. Ayniqsa mana shu bahorda boshlanayotgan ko'kalamzorlashtirish ishlari, gullarning ochilishi, chuchmomalarning ochilishi, qushlarning sayrashi, osmonimizning musaffoligi, mart oyi juda ham bayramlarga boy oy. 1-mart kuni nazokat, baxt kuychisi, sevgi, muhabbat kuychisi Zulfiya xonimni tug'ilgan kunlari. 8-mart barcha ayollarimizning sevgan bayrami. Bizga ham juda ham yoqadi bu bayram. Bundan tashqari mana Navruz, yasharish, yangilanish bayrami. Men mana shu yurtda yashayotganimdan, mana shu osmoni musaffo, har bir ayollariga e'tiborli bo'lgan yurtda yashayotganimdan juda ham faxrlanaman. Mana shu O'zbekistonda tug'ilganimdan, bilim olganimdan, bugungi kunda farzandlarimni tarbiyalab ayollarga bosh bo'lib yurganimdan va bugun har bir muammosi bor ayollarimizni o'sha ijtimoiy bir faolliklarga o'zimni hissam qo'shayotganimdan, ularni dardiga malham bo'layotganimdan xursandman, faxrlanaman. Bugun yurtimizda ayollarimizni baxtli bo'lishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Hurmatli ayollar, bugun bizlarning bayramimiz ekan. Barchangizni, partiyadoshlarimni, deputat ayollarimizni, O'zbekistonimizni barcha ayollarini 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan tabriklayman. Barchalarga omad tilayman, baxt tilayman. Barchangizga bayram yana bir bor muborak bo'lsin.